assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz siz, siz bilan bugun ham javohirbek bugun sizlarga mana bunday ko'rinishdagi ikki qavatli o'n ikki yarim metrga o'n uch metr joyga to'g'ri keladigan uy loyihasini ko'rib chiqamiz eslatib o'taman o'n ikki e o'n ikki metr bu tarafiga eni bo'yi mana bu yergacha o'n uch metr faqat uyni o'lchamini aytyapman mana ko'rib turibsizlar ichki ko'rinishi qani boshladik Mana. xonalarga birma bir to'xtalib o'taman mana eshikdan kirganimizda koridor koridorda hmm. to'g'risida mana Ve bu sanuzel xonamiz va chap tarafimizda oshxona bo'ladi olti qirrali uy oshxona bo'ladi bu to'g'rimizda mana va bu yonida mehmonxona mana zina zinadan chiqqanimizda ikkinchi etajimiz mana ikkinchi qavatimiz zinadan chiqilganda ta uy va bitta kattagina koridorimiz bor mana zinadan chiqqanda to'g'rida bu sanuzel xonasi ikkinchi etaj uchun общий sanuzel va 5 ta xona mana bu yerdan balkonga chiqiladi manqisqacha uhda holatda tushuntirib o'tdim ko'rib turibsizlar loyihi endi mm, aniq o'lchamlarga o'tamiz mana birinchi qavatimiz Darvoza xonamiz 3 metr 80 santimetr mana ko'rib tribiar Aa, bu birinchi bu tarafdan keladigan bo'lsam mana koridorimiz uch yarim metr anchagina qulay eshikdan kirganimizda to'g'ridagi санузер xonamiz bu devorini qalinligi yarilg'ich qilib urilsa ham bo'ladi ya'ni o'n ikki yarim santimetr yoki qurilish davomida buni xohishga qarab xohlasaz gipsokarton orqali to'sib olsa ham bo'ladi buni keyinchalik lekin yarim yarimg'isht qilib ya'ni o'n ikki yarim santimetr qilib qo'yib ketilsa anchagina maqsadga muvofiq bo'ladi mana devorlarimiz qirq santimetrdan hamma yo'g'i mana eshikdan kirganimizda oshxonaga o'tadigan bo'lsak to'rt metrga uch yarim metr oshxona oshxona uchun ham anchagina yaxshi bemalol oshxonani o'zida ham nonushta yoki tushlik qilsa bo'ladi to'g'ridagi спальныйmiz mana ko'rib turibsizlar to'rt metrga uch yarim metr uch yani, yarim metr to'rt metr bunaqasiga to'rt metr mana bu eniga uch yarim metr spalный uchun odatiy o'lcham yonidagi mehmonxonamiz 3,5 metrga 5 metr e, bo'yiga uzunroq mehmonxona stol stollar qo'yilsa uzun qilib bemalol ixcham holatga keladi ke e, endi zinaga to'xtalsak zinamiz 220 sm. zinadan chiqqanimizda mana ikkinchi qavatimiz ikkinchi qavatga chiqqanimizda to'g'ridagi saнузер xonamiz 2, e, 2 metrga 1.65 uni yoniga yonidagi uyimiz to'rt yarim metrga uch yu sakson darvozaxonani tepasiga to'g'ri keladi to'rt yarim metrga uch yuz bu tarafi to'rt yarim metrga bu ham 380. yuz sakson bir xil tushgan yana bitta narsani aytishim kerak bu darvozaxonani tepasida bo'lganligi uchun mana bu devorlarni yigirma besh santimetrdan qilinsa yaxshi bo'ladi chunki ancha yigirma besh santimetrimiz ham bitta g'ishtni o'rni bo'ladi bemalol bo'ladi bu xonamiz 4 metrga 3,5 metrlik bitta xona spalni spalniy spalni sifatida foydalansak bo'ladi bemalol bu tarafda 5 metrga 3,5 metrlik yana bitta uzunroq xona va bu tarafda 3,5 ga 4 metr xuddi oshxonani tepasi -yep va balkonga chiqish mana ko'rib turibsizlar loyihamizni a yana bir bitta o'zgacha fasad berish uchun bu o'rtadagi mana bu xona oldiga chiqqan biroz 30 santimetr endi buni 50 santimetr chiqarsa ham bo'ladi bu o'zini xohishga bog'liq bunda 30 santimetr chiqarilgan sal chiqariladi o'zgacha vid beradi uyga mana ko'rib turibsizlar o'n ikkiyu qirq santimetrga ge to'g'ri keladi eni bu tarafi o'n uchu o'n mana bu loyihamizni ham sizlarga ko'rsatib o'tdim Videomni sizga foyda tekkan bo'lsa biz xursandmiz layk like bosishni unutmang va kanalimizga obuna bo'ling rahmat